Qajardoy. Assalomu alaykum. Yana bir bor. Sherxonjon. Ey, jonisam. Hammasi ku mayli. 1067 ni aytdik. Jondor uchkanali hamiz gapirmamiz. Ha, o'zim ham shuni o'tirib, hozir o'yladim. Mininiyada aylantirdim-da endi. Aha. Endi baliq yegandan keyin, kechki go'shini yegandan keyin mininiya vaf sirkulyatsiya bo'ladi-da. Bilaman. Jondor uchkanalda haqida gapiramiz. Jondor uchkanaliga sog'lik omonlik tilaymiz. Xo'sh, like bosing. Like. Like bosing. Xo'sh. Jondor uzoq Qorako'l bo'lish Qorako'l kanal nima sen bo'lish kerak? Qorako'l, Olot, Buxoro. Bu kanalga hamisha omad tilayman, sog'lik omonlik tilayman. Like bosing. 1067 ga qo'shiling, Jondor us kanaliga hamisha sog'lik tilayman. Omon bo'ling do'stlar. Endi biz 1 yil shu yerdamiz. Xudo xolasa. Qani yo'qotgan do'stlar.